ishlar kutib qolamiz har doim. Kattadan sog' katta bo'ling, rahmat. Omon bo'ling. Shu mana pardasi yo'qda endi do'mbirani ham. Bir narsa chaldim. Shunda bir baxshichilik yo'nalishida bir nima yangilik qilsa bo'ladi. Bunda endi eshitganmiz Buxorocha Mavrugiyla. Ey jon Mavrugiy. Mavrugiy, agar imkon bo'lsa qani harakat qilamiz. Bu baxshichilikda qanaqa chiqar ekan? Bo'lmasa shu yangilikni siz qilib ko'rasiz qani? Ajab amadar, ajab asyari, bandar ajabu ajab amadar.
Ana sizlarga mabrigi, mana kayfiyat. Ahror Baxshi Xushvaqtov, xush kelibsiz. Qoyil, bu yangilik bo'ldi menimcha. Baxshichilik yo'nalishida mabrigi kuylash kayfiyatimiz ham ko'tarildi. O'zi yarashibdi ham. Bu baxshiligi yarashibdi. Qoyil tasanna, ustozingizga rahmat. Endi yana yangiliklar bilan keyinchalik yana kutib qolamiz. Hozir kutmagandik. Dostonlardan aytib berasiz. Baxshi juda ko'p narsa bilar ekansiz siz bilan suhbatlashganimizda, lekin mana bu sizni qittiqlab qo'ydim-da, mana chalib-chalib siz mavriga aytib yubordingiz, qoyil. Tasanno. Salomat bo'ling, ijodlarga parvoz tilaymiz. Bizni ko'rsatuvimizda bir necha bor ishtirok etgan ajoyib sozanda va xonanda ukamiz, chiroyli yurak egasi, chiroyli xonish egasi Jambulbek Muhammedov taklif qilganmiz. Keling Jambulbek.